Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Kuningiz yaxshi o'tdimi? Demak, mana bugun vlog qilishga qaror qildim. Bilaman. Sizlarning juda ham ko'p savollaringiz bo'lishi mumkin. Anvar qayerda edi? Nimaga ko'p ketding? Endi nima sababli buni tarixi juda ham uzun, lekin bir kun aytib beraman. Hozircha hammalarni Ramazon oyi bilan tabriklamoqchi edim. Karantinni yaxshi o'tkazasizlar degan umiddaman. Dubayda ham karantin juda uzoq bo'ldi, bir oycha. Mana Dubay ham shu kunlarda ochildi. Aprel boshida 100% Dubay yopilgan edi. Demak, ko'chaga ham chiqish mumkin emas edi, chunki oxirgi ish kunlarimizda даже telefonimizga shunaqangi SMS keldi. O'sha favqulodda vaziyat degan qanaqadir telefonni o'zini programmasi nastroykasida bor ekan. U hamma telefonlarga bir vaqtda o'zida SMS keldi. Xuddi kinolardagi bo'ldi, lekin aprel boshidan aprel oxirigacha demak uyda o'tirdik, ko'chaga chiqish mumkin edi faqat supermarketga, keyin undan keyin uni 3 kunda bir marta qilib qo'yishdi. Internet orqali, sayt orqali o'sha formani to'ldirasiz, keyin sizga o'sha SMS keladi. Bu degani 3 kunda bir marta supermarketga yoki aptekaga chiqib kelishingiz mumkin. Konechno, qo'lingizda o'sha konechno maskasi taqilgan, qo'llaringizda perchatka 100% bo'lishi kerak. To'y ham 1 soat yoki 3 soatgacha maksimum bo'ladi. Xo'p, kechasi bilan shaharni tozalab chiqish bo'ldi. O'sha paytda endi shunaqangi ahvol bo'ldiki, Dubayda bu ahvolni konechno hech kim kutmagan edi. Demak, ko'chada 8 dan keyin ertalabki 6 gacha hech kim ko'chaga chiqish mumkin emas edi. Agarda ko'chaga chiqmasangiz ham baring ham o'sha o'zingizga qanaqadir ruxsatnomangiz bo'lishi kerak. Hech qanaqa odam yo'q, mashina yo'q, vabshe qanaqadir g'alati bo'lar ekan. Hamma targ'ovat sentrlar yopiq, plyajlar yopiq, hamma narsa yopiq edi, supermarket va aptekadan tashqari. Shunaqa 3 hafta ancha-muncha qiyin o'tdi. Xuddi kinodagi ertalab turasan, xuddi o'shaga hayoting qaytariladi, ertasi kuni ham xuddi shu, undan keyin ham xuddi shu. Bir xil odamlarda depressiya bo'ldi, конечно, eshitdim. Yomg'irdan keyin kamalak chiqadi degan gapdi. O'sha vaqtlar mana o'tib ketdi. Demak, Dubaydagi shahar sekin ochilyapti, metrolar ham ochildi, targ'ovat sentrlari, restoranlar ham ochildi. Demak, bularga hozircha 30%gina ruxsat berilyapti. Demak, 26-apreldan ertalabki 6 dan kechqurun 10 gacha ko'chada o'sha specialni razreshenyasiz yurish mumkin. Bu degani 10 dan keyin hech kim yurishi mumkin emas. Agarda maska taqmasangiz 1000 dirham shtraf, bu degani $300 atrofida. Magazin va targ'ovat sentrlariga alohida qonun qoida qilib qo'yishdi. Obedga 12 dan kechqurungi 10 gacha ishlashi mumkin. Razvlekatelni attraksionlar, namoz o'qiydigan xonalar, kiyinish xonalari va kinoteatr hammasi yopiq holatda bo'ladi. Targ'ovat sentriga kirayotganingizda sizni bargam tekshirib turishadi. Bu degani sizni temperaturangizni o'lchashadi, qo'lingizni bargam o'sha antiseptik bilan tozalab turishingiz kerak, har doim maska taqib yurishingiz kerak bo'ladi. Demak, 12 yoshgacha bo'lganlar bolalar kiritilmaydi va 60 yoshdan katta keksa odamlar kiritilmaydi. 30%gacha odam bo'lishi tavsiya qilinadi, undan oshishi mumkin emas. Parkovkada ham 25%gacha ishlatish mumkin. Demak, sotilgan narsangizni kartochka yoki telefon orqali to'lashingizni tavsiya qilinadi. Sotilgan narsalaringiz qaytarib olinmaydi, agarda bitta zavodskoy braki bo'lmasa. Demak, metro avtobus ishga tushganda, o'sha har bitta, masalan, sedan, ikkitali sedan bo'lsa, o'sha ikkita sedanning oldiga bittasiga odam o'tirish mumkin emas. Avtobusda ham shu ko'chadagi skameykalarga ham shunaqa narsalar qilib qo'yishdi. Lekin hozircha bargan odam kam, lekin Dubay Marinada odamlar aylangan chiqishyapti, lekin hamma bir-biridan qanaqadir masofani tutib aylanib yurib shipdi. Men ham hozir ko'chaga chiqqanda sizlarga shaharni ko'rsatishga harakat qilaman. Demak, men ishga ketaman, sizlarga shaharda nima bo'layotganini ko'rsatmoqchiman. Liftga kirayotganingizda mana shunaqa narsalar yopishtirib qo'ygan, odamlar bir-biridan uzoqroq tursin deb. Men ko'chaga chiqqanda qo'limga, demak, perchatka kiyib olaman va antiseptik olaman o'zimga. Endi bariga nima bo'ladi, ehtiyot choralarini ko'rgan yaxshiroq. Ko'chalar hozircha bo'shroq, mashinalar kam. Mana Dubay sizlarga, ko'ryapsizlarmi? Voy, hech narsa ko'rinmayapti. Nima bo'ldi bu yerda? Voy, qumni qarayli, mana soat 11 bo'ldi ertalab. Voy, to'g'ri, bunaqasi birinchi marta ko'rishim lekin. Hozir mana Dubay Marina Mall'ga keldim. Hop, mana targ'ovat sentriga kirayotganda, mana ikkita odam turib, har bitta odamni temperaturasini tekshiryapti, lekin ko'pchiligi shu targ'ovat sentrga maksimum 1 soatga kelish mumkin deyishyapti. Supermarketda ishlayapti, har doimgidek Ramazon Karim deb. Hamma bunaqa narsalar qo'yib qo'yishgan, odamlar bir-biridan rastayani saqlasin deb. Hamma narsa har doimgidek ishlayapti, lekin syomka qilish qiyinroq bo'ldi.
Mana Dubai Marina Mall, qurilsa restoran ochilgan, lekin yopib qo'yishgan. Odam yo'q pechti. Hamma narsa har doimgidek ishlayapti, lekin odam juda ham kam. Mana hozir mana karantindan keyin ko'rasizlar, ko'chalarda bariga mashinalar kam, lekin dvijeniya ketyapti bariga. 32 gradus abetga metro ham mana yuribdi. Dubai Marina. Demak, hozircha shunaqa gaplar. Agar bu yangi yengilliklar bo'lsa, masalaga yetib boraman. O'zim olib qo'ygan 4-5 ta vloglarim bor edi. Bunga montaj qiluvdim, lekin o'rtada programma ishlamay qoldi, yana bu narsalar bo'lib qoldi. Shuning uchun shu videolarni davom ettirishga harakat qilaman. Demak, shunaqa bugungi videoni tugataman. Agar yoqqan bo'lsa, like, yoqmagan bo'lsa, dislike, uyalmasdan bosaveringlar. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'ling, qo'ng'iroq belgisini ham yoqib qo'ying. O'zingizlarni asraylar. Sizlar bilan keyingi vlogda ko'rishguncha, xayr, hammaga omad.